ikki guruh hakamlari ishlashadi. Birinchi guruh hakamlari ijro texnikasini baholasa, ikkinchi guruh hakamlari predmet bilan sportchining ishlash harakatlarini baholab borishadi va ochkolar hisobining o'rtachasi, ya'ni o'rtacha ko'rsatkichi inobatga olinadi. Bizda esa yana bir ishtirokchi gilamga taklif qilinyapti. Bu Yekaterina Vedineva, Sloveniya. Екатерина Веденева ishtirokchilar orasidagi eng tajribali gimnastikachilardan biri hisoblanadi. Uzoq yillar davomida yuqori darajada katta musobaqalarda qatnashib kelyapti, yetkazmoqda. Екатерина Веденевага berilgan ballar yuqori bo'lmoqda, 20 yuzdan 35 va bu hozircha ikkinchi natija.